Men haqman. Bo'lmasamchi? Bo'lmasamchi, albatta sen haqsan. Har doim haq bo'lgansan. Nuqul seni tinglashlari kerak. Har doim seni fikring bilan yashashi kerak odamlar. Ha, seni gaping gap, so'zing so'z. Go'yo sen odamu, ular odam emas. Go'yo sen poku, ular aybdor. A? Axir ahvolingga bir qara, qay darajaga tushib qolding? Na yaqinlaring, na do'stlaring bor, na oilang qoldi yoningda. Bir paytlar sen uchun hamma narsa ahamiyatli, hamma qadrli edi. Endichi, endi mana ahvoling ko'ryapsanmi? Yo'q, bu narsa bilan bitta o'zing qolding. Bitta men qoldim o'sha kibring bilan. Yakka maho bo'lib, yakka yagona. Bo'ldi, bas. Bugun men ham sendan ketaman. Bunda yashash jonga tegdi. Eshityapsanmi, jonga tegdi.